Top 3 ta novichok. Top birinchi novichoklar, bular haqiqiy novichoklar hisoblanadi. 16 yoshdan va tepa bo'lgan novichoklar, umuman mashina ham haydamagan, katta yo'lda yurmagan novichoklar hisoblanadi. Bularga biz kichkina kubaturadagi mototsikllarni tavsiya qilamiz. Iloji boricha ABS traction control bo'lishini tavsiya qilamiz. Top ikkinchi toifadagi novichoklar, kamida водительский opti 10 yildan tepa bo'lgan novichoklar, 26 yoshdan tepa bo'lgan novichoklar, ular hachabi mashinada 10 yildan beri katta yo'lda yurgan novichoklar hisoblanadi yoki katta boshqa transport haydagan novichoklarga biz katta kubaturadagi mototsikllarni bemalol tavsiya qilishingiz mumkin, yoshiga qarab, o'zini tutishiga qarab. 3-toifadagi novichoklarimiz yosh katta insonlar bo'ladi, yoshligida Sovet davrida Ural, Yava ish mototsikletni haydagan insonlarni qatoriga biz qo'shamiz. Bularga biz bemalol katta kubaturadagi mototsikletlarni sotib olamiz, ya'ni kruzerlarni, chopperlarni, chunki bularning pasatkasi ham qulay, boshqarishi ham qulay va ot kuchi ham kam bo'lganligi uchun. Agar shu ma'lumot qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyga siz qaysi toifaga kirishingizni belgilab yozib keting, kuzatib boring. Bundan qiziq ma'lumotlarni qo'yib boramiz. Xayr, salomat bo'ling.